Poytaxtimiz mehmoni bo'lib turgan blogger do'stimiz bilan suhbatlashish uchun munosib joy qidirayotganimizda u ayni paytda O'zbekiston mehmonxonasida ekanini aytdi va biz ham ijodiy guruhimiz bilan shahrimizning qoq markazida joylashgan ushbu mehmonxona tomon yo'l oldik. I Love Uzbekistan dasturida bugungi suhbatdoshimiz Amerika Qo'shma Shtatlarida 10 yildan ortiq vaqt davomida istiqomat qilib kelayotgan inson Shahriyor Amonov bo'ladilar. Va bugun biz ular bilan shaharning qoq markazida 60 metr balandlikda ajoyib tabiat manzaralaridan bahramand bo'lgan holda suhbat qurmoqdamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Bugun shaxsan men ham poytaxtimiz markazida ana mana shu ko'rsatuvda siz bilan va tomoshabinlarimiz bilan g'oyibona didorlashtirganimdan shaxsan men ham xursandman va ochiqni aytaman, biroz hayajon ham yo'q emas. Sizga ilk beradigan savolim shundan iboratki, samolyotdan tushganingizda xayolingizga kelgan ilk fikr nima bo'ldi? Menimcha, har qanday xorijda yashab kelgan o'zbekistonliklarning ilk fikri va nihoyat vatandaman degan fikr o'tsa kerak. Bu narsani hozir aytib bo'lmaydi. Ichki hissiyotlar, ichki tuyg'ular va nihoyat vatandaman. 7 yillik tanaffusdan so'ng, bu juda katta tanaffus, 7 yillik tanaffusdan so'ng vatanga qaytdim va vatandagi o'zgarishlar haqida ijtimoiy tarmoqlarda, internetda ommaviy axborot vositalari haqida ko'rib, eshitib turardik-ku, ammo bunaqangi o'zgarishlar haqida ko'rmagan odam menimcha uncha ishonmasa kerak. Bu yerda ko'rdimda, hattoki videolarni o'zim uchun lavha olayotgan paytimda shunaqa payt bo'ldiki, xorijdamanmi, Toshkentdamanmi, buni farqlash deyarli qiyin. O'zgarishlarni ko'rib kishi yoqa ushlaydi. Juda ham katta o'zgarishlar bo'lgan va asosiysi barchaga yoqyapti. Shaxsan o'zim bilan kelgan xorijiy tanishlarimiz ham bor edi, ko'rganda Toshkent haqida yaxshi taassurotlar, yaxshi gaplarni gapirishdi. Bundan faqatgina faxrlandim. Bizga ko'z siz haqingizdagi ma'lumotlar oz bo'lsa-da ayon, endi biroz tomoshabinlar uchun o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Asli Samarqandlikman. Samarqand viloyatining Jomboy tumanida tug'ilganman. Toshkentda ham tahsil oldim. Yurtimizda birozgina ishlagandan so'ng taqdir ekan xorijga chiqib, xorijda tajriba olish, tajribani yana ham mustahkamlash taqdirimiz degan 13 yil oldin Amerika Qo'shma Shtatlariga ketdim. Va hozirda AQShdagi vatandosh maqomini olganman desam balkim to'g'ri bo'ladi. Xorijga ketishga hech narsa sabab bo'lmagan. Omadim sinab ko'rganman, shuna ketib borganman. Yaqa borganimdan keyin 1,5 yildan keyin qaytib kelganman, ishga qaytaman deb, mana ishga o'zi olmaymiz deyishgan, men o'zim yaxshi ko'rgan ishimdan ayrilgandan keyin yana qaytib ketganman. Mana unasini aytishki bo'lmaydi-ku. Qilqiladi-ku. Xorijga chiqish deganda ko'pchilik balkim xorijga chiqib faqatgina iqtisod tomonidan o'zini bir oyoqqa bir qo'yish maqsadida yoki o'zini bir iqtisodiy jihatdan mustahkamlashni tushunishi mumkin, ammo menda unday bo'lmagan. Birinchi maqsadim tajriba almashish. Mana shu O'zbekistondagi bor bilim kuchimni mana shu xorijdagi bilan taqqoslab, tajriba olib, balki yana vatanga kelib nimadirlar qilish, nimadir o'zgartirishlarni amalga oshirish, nimadir bir yutuqlarni bu yerda to'plaganim yutuqlarimni bu yerga kelib bir tadbiq qilishni bir maqsad qilganman. Videolaringizdan birini ko'rganimda aytdingizki, karantin vaqtidagi videolaringizda O'zbekistondan ko'plab kitoblar olib kelganman degandingiz. Ular qaysi asarlarida, kimlarning ko'proq asarlarini o'qiysiz? Savolingizga biroz aniqlik kiritaman. Ayrim insonlar meni videobloger sifatida ham tanishadi. Bu ko'rsatuv avvalda aytmadik, videobloger hamman deb. Amerikaning timsoliga aylanib ulgurgan binolardan biri. Kitob o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'proq men ba'zi o'zbek yozuvchilarini ijodiga qiziqaman. Shaxsan men uchun O'tkir Hoshimov asarlari, bu yuqori nuqtada turadigan asarlar va Said Ahmadning xorij asarlaridan deyarli uncha o'qimayman. Ba'zi o'zimiz xorijda yashaganimiz uchun o'zbek asarlarini o'qish bu vatan sog'inchini deymizmi, vatan xumorini
birozgina bosishga balki mana shu asarlar bilan ham balki harakat qilaman. Bilamizki, boshqa soha vakilisiz. Blogger bo'lishingizga, aynan bu sohaga kirib kelishingizga nima sabab bo'ldi? O'sha 2009-yillar AQShga borganimda yolg'izlikni his qila boshladim. Mayli, mana bu shaharni tomosha qilish, bir hafta boring, yana bir oy. Ama ondan sonra yolg'izlikni his qilishni boshladim va ovunchoq ba'zi ijtimoiy tarmoqlar bo'lib qoldi va ko'rgan kechirganlarim men uchun bir yangiliklar haqida yozishni boshladim, yoritishni boshladim. İzohlarda ko'ryapmizki, bu narsaga qiziqish ortib boryapti, savollar ko'payapti va o'z oldimga mana shu hobbini o'z oldimga bir dam olish kunlarimdagi ish sifatida qabul qila boshladim. Qiziqarli narsalarni, AQShda bizneslar, qanday bizneslar bor, taomlari deymiz, street food deydi. Mana shular haqida va boshqa narsalar haqida biz mayda-mayda jihatlari deb yoritayotganimiz kim uchundir sababchi bo'ladi. Bir mana shu narsadan ilhomlanib katta bir o'zini biznesini yo'lga qo'yib olishni istaganlar bo'ladi va mana shular haqida yoritishni boshladim. Mana undan so'ng ba'zi shunaqa kunlar bo'ldi, bir hafta, 10 kuncha ishlasa yozmay qo'ysam, mening shaxsiy manzilimga xatlar kela boshladi. Nega yoritmayapsiz? Nima bo'ldi? Biz kutyapmiz. Mana bu haqida yoriting, mana bu haqida yoriting. Mana bu qiziqish hobbim. Avvaliga postlar, ya'ni izohlar qoldirardim, maqolalar yozardim. Ana undan so'ng maqolani o'qiydiganlar kamayib ketdi. Ko'proq ko'pchilik videoga qiziqish ortib ketdi. Telefonimda ko'chalarni borayotgan joylarim, AQShdagi bo'layotgan o'zbekistonliklar tomonidan tashkil etilayotgan bayramlar ayniqsa qiziq bo'ladi. Navruz, sumalak pishirishlar, o'sha videolarimda bor. Birinchi sumalakka bug'doylarni qanday olib kelganmiz, uni o'stirish, u yerda baribir bug'doylar sifati boshqacha, O'zbekistondan bug'doy olib keltirganmiz. Mana shu narsalarni yoritib-yoritib keyinchalik bilmadim. O'zimda bugungi kunda qay darajadagi blogger deb hisoblayman, buni bilmadim. Tomoshabin baho beradi. Ammo lekin blogerlikka bo'lgan asosiy sabab balki mana shu tushkun kayfiyatni yengib o'tishdan boshlandi. Boshqalar men kabi tushkunlikka tushib qolmasin deya AQShda yurish-turish qoidalari, qanday ish topsa bo'ladi, qayerdan ish topsa bo'ladi, til bilmasdan qaysi ishlarga borsa bo'ladi, mana shular haqida ma'lumotlarni berib-berib blogerlik degan bir sohaga kirib keldik. Sohaga kirib keldik. O'zim kutmagan holatda. Ayni damda biz Nyu-Yorkning yuragi, Manhattanning eng tarixiy maydonlarining birida turibmiz. Bemalol kelib, ko'rib ketishingiz mumkin, bayramni yaxshi o'tkazinglar. Boshqa bir davlatga okean ortiga borgandagi sizni moslashuv qanday kechdi? Baribir begona joy. U yerda sizni yaqinlaringiz yo'q. Yurak o'rtanadigan holat bo'ladi. Dalda kutadigan holatlaringiz bo'ladi kimdandir. Biz uchun begona madaniyat, begona odamlar, qiyinchilik hammada bo'ladi. Hech kim hech qachon qiynalmaganmi degan savolga men javobga ishonmagan bo'lardim. Va qiyinchilik hammada bo'ladi. Shunda menda ham bo'lgan, moslashish qanday bo'lgan? Tilga til o'rganishda qiyinchiliklar, ish topish bo'yicha qiyinchiliklar, ammo bularni bu unaqangi katta qiyinchiliklar deb e'tirof etmagan bo'lardim, sababi bu narsalarni yengib o'tsa bo'ladigan qiyinchiliklar. Ammo mana bu u yerga yolg'iz ketganman va bu yerda mening yaqinlarim, ota-onamni bu yerda bo'lishi, yaqinlarimning vatanda bo'lishi, vatan sog'inchi, yaqinlar sog'inchi, mana bu qiyinchiliklarni yengib o'tish nihoyatda qiyin va imkonsiz deb o'ylayman. Hozir aytib bersam bo'ladi, borganimdagi mana bu qora mehnatda mehnat qilganim, pulsiz qolganlarim, oyoqqa turishga bo'lgan jarayon haqida gapirib bersam bo'ladi, ammo bu bilan kimdir bir orzusini chippaga chiqarib qo'yish mumkin. Bugungi kunda green card orqali Amerikaga ketayotganlar ko'plab. Ko'pchilikda shunaqangi bir tushuncha bor. Green card yutganimizdan so'ng Amerika davlati bizga ish bilan ta'minlaydi va bizni uy-joy bilan ta'minlaydi, qanaqadir oyoqqa turgunimizga qadar moddiy tomondan ta'minlaydi. Yo'q. Sizni Amerika Qo'shma Shtatlari faqatgina yashab tahsil olish imkoni beruvchi hujjat bilan ta'minlaydi. Va bu hujjat ham sizning pulingizga beriladi. Sizni hech narsa bilan ta'minlamaydi. O'zingiz borasiz, joy topasiz, ish topasiz. Xullas, barchasi o'zingizning zimmangizda. Misol uchun men bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha avtomobillar sohasi bilan shug'ullanuvchi ayolim transportation kompaniyasida ishlayotgan bo'lsam, men borib qolganimdan menga mana bu ishga joylashtirmagandi. Men ham bosh Amerika Qo'shma Shtatlariga borganimda
qora ishdan, ya'ni qora mehnatdan boshlaganmiz. Ha, vaqti shunday bo'ladi, chunki tilni u qadar bilmaganmiz. Hatto tilni o'rganishni bu yerda boshlaganmiz va ko'cha kuylarda o'rtoqlarimiz bilan "Hey, how are you? I'm good. So what about you?" ha, shu narsalarni o'rganib, menda bo'ldi, men ingliz tilini bilaman. Navbatchi so'zlar deymiz va AQShga borganimdan so'ng men aeroportda tushundimki, men hali ingliz tilini o'rganishni ham boshlamaganman. Men aytdim, bunaqangi ingliz tili bilan meni hattoki qurilishda aytaylik loy uzatuvchiga ham olishmaydi. Shuni tushunganman va barchasini boshidan boshlashni maqsad qilganman va keyinchalik o'sha tahsil olib u yerda yaxshiroq ishga sizni poyalardan inglizlar aytgandek step by step deydi, zinamazina. Zinamazina yuqoriga harakatlanishga davom etyapmiz. Erisha oldim demayman, hali maqsadlar ko'p, davom etyapmiz. Siz agar o'zingiz uchun o'zingiz ilk qadamlarni tashlamasangiz, sizni kimdir yurishga o'rgatmaydi. Mendan so'rashadi, ingliz tilini o'rganish uchun nima qilish kerak? Maslahat bering. Bilasizmi, shu maslahat degan so'zda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Amerika Qo'shma Shtatlarida paytimda bir advokat bilan suhbatlashib qolganimda, maslahat kerak deb kirib borganimda menga qaraganki, maslahat kerakmi yo tavsiya kerakmi senga dedi. Va men aytdim, bu nima farqi bor? Tavsiya nima, maslahat nima? Maslahat bu bepul. Ya tavsiya pullik dedi. A unda maslahat bering dedim, bepul bo'lgani uchun. Advokat menga qarab, maslahatim albatta tavsiya oling dedi. Bu degani, bali, mana shunaqangi bir pullik xizmatlarga ish tushmasligi uchun aytaylik, ingliz tilini qanday o'rgansam bo'ladi? Men aytdim, telefoningizdagi ingliz tili setting va nastroyka deydi. Qaysi tilda o'rnatilgansam, rus tilida deydi. Sozlamasini ingliz tiliga o'g'ring. Oddiy misollardan boshlanadi. Uyingizdagi televizor sozlamalarini ingliz tiliga o'g'irib qo'ying. Qo'l telefoningizni mana shulardan boshlanadi. Katta ulkan yuqori binolarga ham pastdan chiqiladi degandek, mana shulardan boshlanadi. Imkon bo'lsa fundamentni, poydevorni vatandan turib boshlash kerak. Agar xorijga chiqishni istayotgan bo'lsa-da, til o'rganish, xorijga borib nima qilish. Ko'pchilik aytadi, Amerikaga qanday borsam bo'ladi va men mana shu savolga javob berishni istamayman. Yo'q, birinchi navbatda yoshlar, nafaqat Amerika, xorijga borib men nima qila olaman? Mendan nima naf u yerda? Mendan nima naf va mening qanday foydam tegadi? U yerga ham, bu yerga ham. Nima uchun men foydam ham xorijda ham bu yerda tegsin deb. Yaqinda bir intervyuda shunaqa savol berdi, mayli kanalni nomini aytmayman. Amerikada bo'lyapti, aynan saylov oldi. Menga kelyapti-da, shu O'zbekistondagi o'zgarishlar haqida gapirmoqchimiz deya birinchi savolga tutdi, gapirdik va birozgina endi o'zlari xohlagan javobni olishdi. Shunday savollar, men endi javob beryapmanki, o'sha biz o'zgarishlardan xursandmiz degan javobni olgan ekan, xursand bo'lsangiz nega Amerikada yuribsiz? Shaxmat tilida aytgandek, balkim mod qilishga harakat qilishlar bo'lyapti. Yo'q. Biz AQShda deganimiz vatandan voz kechib ketdik degani emas. Biz Amerikadan turib shundoq, biz Amerikadan xorijdan turib O'zbekistonga nafimiz tegishiga harakat qilishimiz ham biz O'zbekiston bilan doimiy birgamiz degani. Bunaqangi vatandoshlarni bugungi kunda juda ham ko'plab Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'plab kompaniyalarni ochib, aksar ishchilari O'zbekistonda. Bu yerdan turib kompyuter yordamida, internet yordamida ular shu Amerikadagi kompaniya bilan hamkorlikda mehnat faoliyatini olib bormoqda va bular AQShdagi vatandoshlarimiz nafaqat Amerikada foydasi tegyapti, soliq to'lab. Bu yerdagi vatandoshlarimizni ham ish bilan ta'minlashga harakat qilyapti. Mana shular haqida, O'zbekistondagi o'zgarishlar haqida xorijiy matbuotlardan biriga intervyu berganimda buni chop etishmadi va men tushundim. Demak, ularga yoqadigan bir javobni bermagan bo'lishimda, ular kutgan javobni bermaganim uchun, lekin oddiy bir fuqaro sifatida, oddiy bir inson sifatida bu o'zgarishlarni ko'ra olmasak va buni gapira olmasak nima qilib yuramiz? Butun dunyo tan olyapti bugun O'zbekistondagi o'zgarishlar haqida. Investitsiyalarning kirib kelishi, turistlarning oqimi ko'paygani, xorijdagi vatandoshlarimizga bo'lgan yengilliklar, ularni qiyinchiliklar, ularni qiynayotgan savollarini nafaqat o'sha konsullik bo'limlarida, balki to'g'ridan-to'g'ri onlayn javob berayotganlari, mana bu narsalar barchasi o'zgarishlarning yaqqol misoliku. To'g'ri, biz mustaqil bo'lganimizga ko'p bo'lmagan, biz u qadar ortdamiz deya olmayman. Bundan-da rivojlanamiz, xudo xohlasa, bundan-da yaxshi bo'ladi, ammo bugungi kundagi o'zgarishlarni biz gapirmasak, bugungi kundagi o'zgarishlar haqida birovga aytmasak, unda qanday bo'ladi? Kimdir kiratda ijtimoiy tarmoqlarda qanaqadir bir trollar yozgan izohni o'qiydi, ha, yomon ekan deb shu xulosa bilan chiqib ketaveradi. Yo'q. Atrofga qarasak, vaziyat boshqacha. O'zbekistonda bo'layotgan ko'plab islohotlar haqida fikr bildirdingiz. Shu o'rinda bizni
konsullarımız, yani elçixonalarımızın hazır kundagi xizmat ko'rsatish darajasi qay darajada? Tashqi siyosat bu ichki siyosatning davomi degan bir termin bor. Bugungi kunda xorijdagi vatandoshlarimizga berilayotgan e'tiborlar juda ham yaxshi. Men buni kamera qarshisida kimgadir yoqish uchun aytmayapman. Bu narsani videolarimda ham aytib o'tganman. Nima uchun? Mana oddiy misolni aytaylik. Men oxirgi shu 5 yillikdagi bo'lgan o'zgarishlar haqida desam, kimdir bu meni maddohlikda ham ayblashi mumkin izohlarda. Lekin bu narsa maddohlik emas, bor narsani boricha aytish kerak. Aytadiki, nega misol uchun qandaydir bir 5-6 yil oldingi zamon bilan bugungi zamonni taqqoslaydigan bo'lsak, nega oldin bu haqida gapirmagansan degan savollar ham bo'lgan. Bizda oldin taqqoslashda imkoniyat yo'q edi. Biz nimani taqqoslashimiz mumkin edi? Bugungi kunga kelib biz taqqoslashimiz mumkin. Xorijdagi vatandoshlarga berilayotgan e'tiborni eng kichkinasini aytishim mumkin. Siz yaxshi bilasiz, bundan o'sha bir necha yillar oldin yaqin o'tmishda Avir degan bir stiker bo'lardi. O'sha pasportga xorijga chiqish uchun pasportimizga Avir stikerini olishimiz kerak edi va ana undan so'ng biz xorijga ketishimiz kerak edi. U Avir stikerini muddati har 2 yilda tugardi. Men bu narsaga har doim aytganman, Avir bu ko'rinmas kishan. Xorijdagi vatandoshlarimizdan o'z vaqtida o'sha 13 yil, 10 yil oldin xorijdagi vatandoshlarimizdan so'radim. Nega O'zbekistonga tez-tez borib kelmaysizlar? Biz borsak, u yerda Avir qilishimiz kerak, 40 kunlab 2 oyla vaqtimiz ketadi. Amerika Qo'shma Shtatlaridan O'zbekistonga ba'zilar 2 haftaga, 3 haftaga uzog'i bilan mehnat ta'tiliga chiqishi mumkin. Ular bu yerga Avirini almashtirish uchun kelish uchun 2 oylab navbatda turishi u yerdagi ishini yo'qotdi degani, hammasini yana boshidan boshlash kerak va bu narsani ko'pchilik istamaydi. Oddiy Avir misolda aytaylik. Avir yo'q bo'lgani bu bir katta bir shaxsan men uchun bir xushxabar bo'lgan bo'lsa, aynan Avir bekor qilindi deganda juda ham ko'plab video murojaatlar bilan chiqqanman xorijdagi vatandoshlarimizga mana shunisi yo'qolganini gapni ochig'i shaxsan o'zim bir bayram sifatida nishonlagim kelganda, ana undan so'ng xorijdagi vatandoshlarimizga o'sha O'zbekistondan xorijga chiqish imkonini beruvchi xorijiy pasport, ya'ni qizil pasport deydi xalq orasida, mana shu pasportni ham olish endilikda O'zbekistonga kelish shart emas. Siz xorijda yashayotgan davlatingizdan turib pasportni olishingiz mumkin bo'ladi va buni uchun sizga xorijda doimiy ro'yxatdan o'tgan bo'lishingiz shart emas. Vaqtinchalik ro'yxatga turasiz va o'sha yerda pasportni almashtirishingiz mumkin bo'ladi. Shaxsan men Amerika Qo'shma Shtatlarida eng birinchilardan bo'lib o'sha O'zbekistonning xorijga chiqish imkoni beruvchi pasportini qo'lga kiritgan O'zbekiston fuqarosiman. Va mana shu ma'lumot haqida YouTube'ga ham video joylaganman, qanday qilib amalga oshirish kerak, qanaqa hujjatlar kerak, mana shu narsalar haqida. Qanaqa hujjatlar desam, balki yana kimdir hozir bizni tinglab, u yerda ham hujjatlar kerak ekan. Yo'q, faqatgina pasportingiz kerak bo'ladi. O'sha shaxsni tasdiqlovchi pasport va mening pasportim 18 kunda ichida Amerikadagi O'zbekistonning bosh konsulxonasidan borib pasportimni olganman. Va yaqinlarimga ham, oilamga ham shuni tavsiya qilganman. Kelganimga 2 hafta bo'lgan bo'lsa, aeroportdan chiqayotgan paytimda boshqonachilar tomonidan qo'yilgan tartib va o'zbekistonliklarni yoki mamlakatimizga kelayotgan xorij fuqarolarini aeroportdan tezlikda ilo imkon boricha tezda chiqib ketishini ta'minlashini ko'rib hayron qoldim. 20 daqiqada aeroportdan chiqib ketdim. Misol uchun avvallari kerakmi, kerakmasmi, nazoratga olish, sumkalarni ko'rish, bu yerdagi tartibsizliklar, mana bu narsalarni ko'rgan paytimizda har safar kelishimizda ayrashi samolyotda o'tirgan paytimizda hozir boramiz, aeroportda yana mana bu tartibsizliklar, chiqishimizgacha 2 soat, 2.5 soat uydagilarga telefon qilardik, samolyotimiz 9 da kelsa, sizlar 11-11 yarimda kelaveringlar. Hozir undan emas, men soat ertalab tongi 5 da yetib kelgan bo'lsam, 5:35 da oilam bilan tashqarida ko'rishayotgan edim. Samolyotdan tushib, sumkalarimni olib chiqib ketganimcha 35 daqiqa bo'ldi. Balkim xorijda biroz ko'proq ham vaqt ketadi. Mana bu yutuqlarni gapirmasak, biz qanday qilib o'zimizni O'zbekiston fuqarosimiz deyishimiz mumkin, to'g'rimi? Men O'zbekiston fuqarosiman, O'zbekiston pasportiga egaman. Biz xorijda yashaymizmi? O'zbekistonda yashaymizmi? Aytadi-yu, biz O'zbekistondan chiqib ketishimiz mumkin, vatandan chiqib ketishimiz mumkin, ama vatan bizdan chiqib ketmaydi. Shuning uchun shaxsan menda va men atrofimdagi o'zbekistonliklarni bilaman, baribir vatanparvarlik ruhiyati, vatanparvarlik kayfiyati xorijda shukrki bizni tark etganicha yo'q. Siz hozir aytayapsiz, biz bu yerda bo'lganimiz uchun bizga u qadar bilinmaydi bu imkoniyatlar. Lekin xorijda bo'lgan bizning yurtdoshlarimiz bu narsalarni katta bir hayrat bilan aytib berishgan, biz o'zimiz ham hayron bo'lamiz. Shunday imkoniyatni balki biz ko'rmayapmizmi deb. Sizlarga bu narsa ko'proq sezilsa kerak. Bu imkoniyatlar. Endi bilasizmi, uzoqdan yaxshi ko'rinadi deydi-yu. Aytaylik,
mana shu idishda turgan choyni ham hozir biz uzoqdan turib ko'rayapmiz. Qanday qalqib turganini biz his qilyapmiz va buni aniq ko'rayapmiz. Ammo choyning ichidagi mana bu shakar deymizmi, choy deymizmi, buni ko'rishi qiyin ularga. Xorijdagi vatandoshlarimiz ham meni fikrimga qo'shilishi mumkin. Uzoqdan yaxshi ko'rinadi. Biz uzoqda bo'lganimiz uchun vatanimizda bo'layotgan o'zgarishlarni, vatanimizda bo'layotgan ishlar, islohotlar mana shu narsalarni kuzatishga va o'rganishga ko'proq qiziqamiz va vatanimizda nima bo'lyapti deb erta tongdan turganimizda ham vatanimizda bo'layotgan o'zgarishlarni tomosha qilishga harakat qilamiz. Turizm sohasida o'tkazilgan islohotlar sizni chet ellik do'stlaringizda qandaydir O'zbekistonga kelish borasidagi rag'batini oshirdimi? Haqiqiy o'zbek oshini yeb ko'rish, borib, tatib ko'rish, Qashqadaryo go'shtlarini, tandirlarini yeb ko'rish. Qaysi turistik obyektlarni siz borib ko'rishni, tomosha qilishni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Eshitmaganman bundan bir 10 yillar oldin yil davomida statistikaga qaraydigan bo'lsak, sanoqli insonlarga AQSh fuqarolari O'zbekistonga viza olgan bo'lsa, bugungi kunda ko'plar buni. Samolyotda shaxsan o'zim bilan tashrif buyurgan insonlar bilan Samarqandga bordik. Qashqadaryoga bo'lmasa-da, Samarqandda o'sha oshini tanovul qilishni istagan ekan va bizda ko'p o'zbekistonliklar ba'zida qo'lda osh yeymiz. Mana shu narsani o'rganishga harakat qildi va men buni video tasvirga tushirganman. Qo'lidan kelmasa-da harakat qilib ko'rdi. Va undan so'ng Samarqand, hozir endi ular Buxoroga yo'l olishdi. Buxoro xivan undan so'ng qaytib ketamiz deyishdi. Bugun kunda xorijdan kelayotgan xorijliklar ham soni oshganidan bilsak bo'ladiki, viza tizimi ancha yengillashtirilgan va ancha qulayliklarga ega. Ularni hayrat O'zbekistonga tashrif buyurganda hayratga solgan narsalar bo'ldimi? Ular nimalar? Ularni hozir hayratga solgan narsalar nimalar degan savolga mashhur sayohatchi Batutani bir gapini aytmoqchiman. Sayohat bizni avvaliga so'zsiz qoldiradi, undan so'ng yaxshi hikoyachiga aylantiradi deb. Hozir mening shaxsan tanishlarim ular so'zsiz qolgan, balkim gapirishni mavrid emas, ko'proq tomosha qilishga harakat qilyapti. Ularning hayratlantirgan narsalar haqida balkim Amerika Qo'shma Shtatlariga qaytgandan so'ng bemalol gaplashsak bo'ladi, ammo hozirda barcha qulayliklar, barcha sharoitlar ularni qoniqtiryapti. Telefonda gaplashib turibmiz. Sizlarga vatanimiz haqida qayerlarga borish haqida maslahatlar beryapmiz. Hozirda ular hayratdan balkim so'zsiz qolgan desak to'g'riroq bo'ladi. Batutani fikriga davom sifatida. Sayohat nihoyasiga yetgach, albatta bu haqida ular bilan suhbatlashamiz. Xorijdagi vatandoshlarimiz ham aynan O'zbekistonga turizmni rivojlantirishga harakat qilishni boshlab yubordi. Shaxsan aytib o'taylik, Amerika Qo'shma Shtatlarida O'zbekistonning bosh konsulxonasi hamkorligida AQShdagi blogerlar va faol vatandoshlar yordamida bir Do you know Uzbekistan? Ya'ni siz O'zbekistonni bilasizmi? Bir loyihasi amalga oshirildi. Kameralarda va O'zbekistondan borgan sovg'a salomlar, milliy mana bu adrasimizni tonlar, do'plar, esdalik sovg'alari bilan biz AQSh ko'chalarida yurib mana shu savollarni o'rgandik va mana shu AQSh ko'chalarida yurgan mahalliy amerikaliklarga mana shu savolni berdik. Kimdir O'zbekiston haqida bildi, kimdir bilmadi, bilganlarini gapirib berishga harakat qildi. Hattoki shunday insonlar bo'ldiki, o'zbekcha o'rganayotgan va biz savolni berganimizda nafaqat O'zbekistonni bilaman, o'zbek tilini ham bilaman deb salom yoki xayrlashish degan gaplarni aytib o'tdi va albatta buning uchun Tashqi ishlar vazirligiga alohida minnatdorchilik bildirish kerak. Balkim bizni tomosha qilayotgan bo'lsa, bundan 7-8 yillar oldin konsulxonaga murojaat qilish, O'zbekistonning AQShdagi konsulligiga murojaat qilish va u yerda qandaydir bir muammoingizni hal qilish bu juda ham qiyin narsa edi. Meni ko'rib turayotgan bo'lsa xafa bo'lishmasin. Balkim o'sha paytlarda tizim shunday bo'lganman. Bugungi kunda konsulxonaga murojaat qilish, bilmadim, balkim chapak chalishdan osonroq desam, birozgina oshirgan bo'lishi mumkin, ammo uncha u qadar oshirib yubormayman. Belgilangan vaqtdan oshiqroq davomida mehnat qilayotgani, fuqarolarni qabul qilayotgani bugungi kunda tizim o'zgarganini yaqqol misoli bo'ladi. O'sha Do you know Uzbekistan loyihasi, ya'ni siz O'zbekistonni bilasizmi loyihasini amalga oshirganimizda juda ham chiroyli bir kitobchalar bizga berilgan edi. Tashqi ishlar vazirligi tomonidan
va u yerda O'zbekistonga borishning 10 sababi degan aniq ravshan qilib chiroyli qilib suratlar bilan yozilgan yo'riqnoma bor edi va mana shu yo'riqnomani ham sizga ham bizni tomosha qilayotganlarga ham internet orqali hech bo'lmasa topib o'qishlarini maslahat berardim. Wine tourism, even the agriculture tourism. Okay? Many horses in Uzbekistan? Many horses. Oh, really? Yes. This is especially for you, the special present. And I hope you will go to Uzbekistan one day. Thank you, sir. We will. Thank you and good luck. Thank you. As to you. Bye-bye. A Bulgarian delegation met with the Uzbek delegation. And the Uzbek delegation was led by the Uzbek president, Shavkat Mirziyoyev. Exactly. Xorijlik do'stlaringiz O'zbekistonga kelib, kezi kelsa, shu yerda istiqomat qilishi uchun qanday sabablar bu yerda keltirgan bo'lardingiz? O'zbekistonga kelsang, senda mana bu mana bu bo'ladi, mana bu mana bu oson bo'ladi deydigan. O'zbekistonda xavfsizlik, inson xavfsizlik yashash uchun xavfsiz joy, bu dunyo reytingida yuqori o'rinlarda turamiz. Bemalol kelib yashashi mumkin va mana shu yerda karyera qilishi mumkin. Biron bir tanishim xorijdan turib O'zbekistonda biznes ochishga nima deysan deganda, men shaxsan birinchi navbatda biznes ochish uchun bu yerda juda ham qulay joy ekanligini aytib o'tgan bo'lardim. Birinchidan bizda aholi soni oshishi ko'p. Ikkinchidan talabga yarasha taklif bo'lishi kerak va raqobatbardosh bir mahsulotlarni ishlab chiqarish va balki mana shu yerda biznes ochish uchun menimcha yurtimizda vatanimizda eng qulay bir nuqta deb bilaman. Sayohat uchun keladiganlargacha. Sayohat uchun keladigan bo'lsak, sayohat uchun meni taklifimsiz ham xorijdan sayyohlar oqimi juda ham yetarli. Sababi bunaqangi ming yillik tarixga ega bo'lgan mana bu binolar, madrasalar, buni boshqa joyda topib bo'lmaydi. Aynan bizda aytaylik, shunday xavfsiz joy deb aytdim. Bir narsa meni ba'zida ranjitadi. Musaffo osmon degan bir termin ba'zida ijtimoiy tarmoqlarda qandaydir bir kesatiq ma'noda ishlatiladi, osmon musaffo. Ammo yoshlarimiz mana shu musaffo osmon degan tushunchani, mana shu gapni qadriga yetsa yaxshiroq bo'lar edi. Shukurki bizga quroldan foydalanish huquqi misol uchun ochiq-oydin berib qo'yilmagan. Shukurki o'zim AQShda yashayman, ammo Amerika Qo'shma Shtatlarida tungi klublarda yoki ko'chada ketayotganda kimdir otib ketibdi, tungi klublarda bir o'qotar qurollar bilan kirib hammani bir qirib tashlabdi degan voqealarga ko'zimiz tushmaydi. Mana shu narsani qadriga yetish kerak. Musaffo osmon deganda faqatgina osmonni biz rangini nazarda tutmayapmiz, tinchlikni birinchi navbatda nazarda tutyapmiz va mana shu narsani hazil, kulgu aralash sifatida ishlatishlarni juda ham istamagan bo'lardim. Va mana shu narsalarni ijtimoiy tarmoqlarda o'qib qolganimda nahotki deyman, bizni yoshlarimiz, bizdan keyin o'sib kelayotgan kelajak avlod mana shu so'zni shu tomondan ko'rayotgan bo'lsa deb ba'zida afsuslanib ketaman. Koronavirus butun dunyoga to'rlarini yoyganda hamma yoq yopildi. Keza kelsa viloyatdan boshqa viloyatga biz o'tolmay qoldik. Sizni esa yaqinlaringiz O'zbekistonda edi. Pandemiya davri ayni avjiga chiqqan paytlari bizda ham xavotir edi. Ish yo'qotganmiz, yaqinlar bu yerda, yaqinlar bilan gaplashib turamiz, bo'layotgan vaziyatlar va qarangki, oilamizdagilar ham koronavirus bilan kasallandilar va eng og'ir o'tkazgani onam bo'ldilar. Ana o'sha paytlarida o'zimni qo'yishga joy topolmayapman. Qo'rquv bor edi. Balkim onamni oxirgi marta ko'rayotgan bo'lsam-chi. Nafaqat bu hozir biroz hayajonlanyapman. Bu o'g'il farzand bo'lib turib, nahotki deyapman, men xorijda bo'lsam-u, onamga bir narsa bo'lib qolsa. O'g'il bo'lib men so'nggi manzilga kuzata olmasam, bu narsani his qilish sizga aytib beryapman. Balkim nafaqat menda bu narsa bo'lgan, xorijdagi vatandoshlarda barchasidan o'tgan hadik qo'rquv mana shu bo'lgan bo'lishi mumkin. Sababi bir yigit charter reysga o'tirdi, O'zbekistonga ketyapti. Charter reyslar ham barcha davlatlar bu narsani yo'lga qo'ya olmadi, ammo O'zbekiston AQShdagi vatandoshlarni olib kelish uchun charter reyslar haftasiga 2 marotaba yo'lga qo'ydi. Charter reysga uchib ketyapti va menga qo'ng'iroq bo'ldi uydan. Shu yoningdami, telefonni ko'tarmayapti, telefonni o'chirgan. Ha, samolyotga minyapti. Onasi olamdan o'tib qoldi va biz uncha payt kutib tura olmaymiz. Sababi bir kun oldin o'tgan, so'nggi manzilga kuzatish kerak va oldinda yana 13 soatlik parvoz. Mana shunaqangi holatni eshitgandan keyin bu qo'rquv aksincha ko'tarilib ketadi, vahimaga odam tushadi. Qo'rquv mana shunda bo'ldi. Mana shunda qo'rquv bo'ldi. Hammasidan voz kechib ketib yuboraman. Faqatgina shu
yetibsam vatanga yetibsam, ota-onamni oldida bo'lib tursam degan bir tushuncha bor edi. Lekin ilojingiz yo'q. Qanday qilib bo'lsa ham ketishga harakat qilyapman. O'shanda charter reyslar endigina yo'lga qo'yilgandi va charter reyslarga yozilib kelishga harakat qilayotgan paytim onam bilan video muloqotda gaplashdik. Bolam dedi, kelib o'tirish hozir kerak emas. Shunchalik mana shu yerda yaxshi qarayapti. Bu yerda balkim o'zimni opa-singillarim, farzandlarim ham balkim bunaqangi yaxshi mehr ko'rsatish balkim qo'limdan kelmagan bo'lardi. Bu narsani onam kasalxonada turib aytayapti. Balkim qanaqadir bir yordam kerakdir, oziq-ovqatlardan. Oziq-ovqatlar bor, hamma narsa yetarli, dori-darmonlar bor. Mana bu hamshiralar, shifokorlarni qilayotgan muammosi haqida shunchalik to'lqinlanib gapirdiki, gapni ochig'i akan ortida turib mana ko'zimga yosh kelgandi. Va ana o'shanda ijtimoiy tarmoqlarda chiqayotgan ba'zi bir izohlardagi gaplar, ba'zi bir xabarlar, bu kasalxonada unday qilib qaramapti, bemorlarga bunday qaramapti. Mana shu narsalarning qanchalik yolg'on ekanligiga o'shanda amin bo'lganman. Men ijtimoiy tarmoqlarda bildirilayotgan ayrim fikrlardan ko'ra ko'proq onamning gapiga ishonaman. Onam menga aytib turibdi, bu yerdagi sharoitlarni ko'rsatdi, o'sha yerda 6 kunmi 7 kun davolandi va eng qizig'i, eng xursand qiladiganini bilmadim. Shunaqagi qimmat dori vositalari xorijlardan keltirdi. Juda ham qimmat dori-darmonlar, yotish, shifoxonada davolanish, dori-darmonlar, yeb ichish hammasi davlat hisobidan bo'ldi. Haqiqatan ham mana shu nafaqat o'sha mavsumni, bugungi kunimizni qahramonlari shifokorlarga alohida tashakkur aytish kerak. Bu nafaqat ular meni onamni davolagani uchun, nafaqat meni yaqinlarimni davolagani uchun, butun bemorlarga yordam bergani uchun albatta tashakkur aytishim kerak. Biroz hayajon bo'ldi endi. İçimden o'tayotgan his-hayajonni o'zim his qilyapman. Mana hozir oilam bilan, farzandim bilan qaytdim. Bu yerning tarbiyasi baribir boshqacha. Biz baribir kelib chiqishimiz O'zbekistondan. Biz o'zbeklarmiz, o'zbekistonliklarmiz. Biz o'zbekcha madaniyatni xohlaymiz, o'zbekcha odamni xohlaymiz. Mana shularni inobatga olib, bugun Amerika Qo'shma Shtatlarida ko'plab tashkilotlar ochilgan o'zbek jamiyatlari va Nyu-Yorkda mahalla degan bir o'zbek jamiyati tashkil etildi bir necha yil oldin. Kichik bir jamiyat edi. Maqsadi o'zbekistonliklarning farzandlariga o'zbek tilini, o'zbek madaniyatini va odobnomani o'rgatish edi. Va bunga talab shu qadar oshib ketdiki, bugungi kunda mana bu jamiyat ulkan bir jamiyatga aylanib, o'zini bir maktabini yaratdi, maktab ochdi. Bugungi kunda AQShda tug'ilgan o'zbekistonliklar yoki bo'lmasam shu o'zbekistonliklarning yosh paytida Amerikaga borib qolgan o'zbekistonliklarning farzandlari maktabdan so'ng mana shu jamiyatga kelib, o'zbek tilini o'rganyapti, o'zbek madaniyatini, o'zbek odobnomasini, mana shu narsani o'rganishga ota-onalarda talab ko'payib ketgan. Istaymizmi, istamaymizmi biz o'zbekistonlik bir o'xshasin bizniki. Shunday, olmani tayiga olma tushadi degandek, tarbiyamizni ham, farzandimizdan ham biz mana shu narsani kutamiz. Mana shunaqangi jamiyatlarning ham bugun okean ortida foydasi menimcha ko'p deb o'ylayman. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi o'zbek mahallalari haqida aytib bersangiz, bormi? O'zbek kvartallari. O'zbek mahallalari degan endi biz o'zimiz shunday nomlaymiz, ammo o'zbekistonliklar ko'proq yashayotgan hududlar bor. Aytaylik, Nyu-York miqyosida bu Brooklyn hamda Queens hududlarida o'zbekistonliklar ko'p. Kaliforniyada, aytaylik, o'sha Illinoisning Chicago shahrida, Pensilvaniyaning Philadelphia va Pittsburg shaharlarida juda ham o'zbekistonliklar ko'p. To'y marosimlar, bayramlar bo'ladi. Aytaylik, Navruz bayramlari, mustaqillik shodiyonalari doimiy ravishda o'sha o'zbekistonliklar ko'p yashayotgan mahallalarda nishonlanib kelinadi. Erkaklar yig'ilishib, gapishlar, oshlashlar bo'ladimi? Choyxonalar. Choyxonalarmi? Bilasizmi, men Amerikaga borganimda bir shiorni o'qigan edim. U yer shunday shiordiki, Amerika dangasalarni xush ko'rmaydigan davlat degan bir. Amerika Qo'shma Shtatlarida deyarli bo'sh vaqtingiz kam bo'ladi. Ishga borganingizda ham sizga soatbay haq to'lashadi. Ba'zi joylardagidek yarim soat ushlanib qolayapman, sal kechroq boraman desangiz, u o'tmaydi. Yarim soat kech keldingizmi, demak oyligingizni o'sha yarim soatga belgilangan miqdordan kamroq olasiz.
eng kam ish haqqi Amerika Qo'shma Shtatlarida. Suhbat qancha? Oyliklar, maoshlar haqida ham kanalimda reklamasi bo'lib qolmasin, ammo kanalimda YouTube kanalimda batafsil ma'lumot berganman. Chunki maoshga qiziqish negadir ko'proq. Qancha oylik olyapti, qancha to'laydi degan savollar juda ham ko'plab keladi. Yani hamma joyda tarozi bor, ammo yana bir katta bir o'zgarishlarimizdan biri, marhamat, xorijdan pul olib kelmoqchi bo'lsa, istalgancha valyutani olib kirishga hozir ruxsat bergan. Istalgancha bir vagon, bir samolyot valyuta olib kelmaysizmi? Hech qanaqangi taqiq yo'q. Marhamat, olib kelinglar. Avvalida taqiqlar, hozir yo'q. Lekin xorijga borib, mana shu pulni qaysi yo'l bilan qanday qilib topaman degan savolni ko'proq o'ziga berish kerak. Xorijda ham sizni o'ynatib qo'yib pul bermaydi. Yoki xorijda ko'chalarni kezib yurganingizga, selfi suratga tushganingiz uchun sizni pulni ta'minlamaydi. U yerda mehnat qilish kerak. Mehnatingizga yarasha haq olasiz. Ammo o'sha xizmat haqini ko'paytirish uchun boya bilim, tajriba. Va hattoki YouTube'da shuni izlab ko'ring, o'zbek tilini o'rganayotgan, mustaqil o'rganayotgan talabalarning karaoke'da qo'shiq aytayotgan videolarini ko'rasiz, suhbatlarini eshitasiz. Mana shular yurtimizga bo'layotgan qiziqishlar ortib borayotganini bir kichik bir misol. Bo'lmasa Toshkentda